assalomu alaykum hammaga sizlarni kanalimda qaytib ko'rib turganimdan juda ham xursandman demak man shu konsultatsiyalarimda telegram orqali manga murojaat qilishayotgandagi bo'ladigan bir holatlardan biri haqida bugun gə, sizlarga gapirib so'zlab bermoqchiman o'ylaymanki bunaqa insonlar oramizda judayam ko'p bunaqangi holatdan aziyat chekadigan insonlar va insonlarni yaqinlari demak oramizda judayam ko'p lekin bu haqida demak hech qayda gapirilmasligi bu haqida hech kim bilmasligi demak kerak bo'ladigan bo'lsa mutaxassislarni o'zi ham deyarli bu haqida xabari yo'q ekanligi va mutaxassislarni bu narsani bilmasdan turib noto'g'ri xulosalar qilib qo'yishi inson haqida uni shaxsi haqida uni demak psixikasini o'zgarishi buzilishi haqida demak noto'g'ri xulosalar qilib qo'yilishi albatta insonni hayotini sifatiga hayotini keyingi bo'ladigan holatlarga judayam jiddiy zarar ta'sir ko'rsatadi endi manga shunaqangi shikoyat bilan kelishadiki ziyodillar man ertalabdan kechgacha xayolimda turli xil turdagi yomon bir bir, bir buzuq xarakterga ega bo'lgan fikrlar o'y hayollar bilan ertabdan kechgacha yuraman va bu hayollarim manga yoqmaydi man o'zimni uh, juda judayam yomon his qilib ketaman mana shuhayollar hayolimga keladigan bo'lsa man o'zimni yo'qotib qo'yaman demak manda qanaqadir tanamda turli xil turdagi simptomlar holatlar bir bo'lishni boshlaydi man o'zimni uh, yomon ko'rib ketaman man o'zimdan nafratlanib ketaman man demak shunaqa hayollar kelganda o'zimni qo'yishga joy topolmay qolaman yoki bo'ladigan bo'lsa aynan mana shunaqa xayollar kelmasligi uchun man qanaqadir bitta harakatlarni qilaman demak degan holatlarni shikoyatlarni aytishadi endi yana ham aniqlashtiradigan bo'ladigan insoni fikriga hayoliga misol uchun o'zini orientatsiyasi bir o'zgarib qolayotgan bo'lsachi misol uchun ya'ni bu inson deylik erkak kishi gumseksuals bo'lib qolayotgan bo'ladigan bo'lsachi yokida bo'ladigan bo'lsa bu odam hozir man qo'rqib ketaman o'zimni farzandimni zo'rlab qo'ysamchi degan xayollar keladi yoki bo'ladigan bo'lsa ko'chada ketayotgan misol uchun ayollarga birdaniga man tajovuz qilib qo'ysam nima qilaman degan xayollar fikrlar yokida bo'ladigan bo'lsa man ota onam bilan aloqa qilib qo'ysam nima bo'ladi o'zimni bilmasdan degan holatlar fikrlar bilan demak insonlar kelishadi endi haqiqatdan normal odam bu haqida o'ylaganda bu haqida eshitganda bu judayam bir qaysidir ma'noda insonni o'zi uchun bir judayam bir dahshatli fikrlar hisoblanadi agarda eshitganda ham inson inson uchun judayam yoqimsiz bo'lgan holatlar fikrlar hisoblanadi shunaqa xayollar keladigan bo'lsa bu anglatadimi o'sha insonda haqiqatda jinsiy buzuqlik jinsiy o'sha seksual perversyalar deyiladiprfiiyalar bor deganimi ya'ni jinsiy buzuq inson deganimi yoki yokida bo'ladigan bo'lsa bu o'sha insonni bir qaysidir ma'noda aqldan ozayotganini darigini beradimi yoki yokida bo'ladigan bo'lsa bu nima holatligi haqida man sizlar bilan bugun gaplashishni xohlagan bo'lardim mani kanalimda obsessivni kompulsivnый rасстройство haqida demak obsessiv kompulsiv buzilish a shunaqangi nevrotik yopishoq nevrotik buzilishlar haqida alohida bitta video bor man shu yerda demak okr haqida judayam to'liq bir ma'lumot berganman sh okr degani bu obсessivna компульsивной расстройство degani bo'ladi bu holat o'sha obsessiv kompulsiv buzilishni o'sha nevrotik holatni ichida keladigan holat o'sha okrni bitta turi hisoblanadi ya'ni shunaqangi seksual xarakterga ega bo'lgan okrlar bor va bu bu shunaqa buzilishlarida insonni o'sha yopishqoq xayollarini demak o'sha rus tilida aytadigan bo'lsak содеrжанияsi ya'ni mazmuni shu qanaqadir bir jinsiy hayollar bo'ladi o'sha o'ziga yoqmaydigan qanaqadir bir buzuq yoqimsiz xarakterga ega bo'lgan jinsiy hayollar bo'ladi o'sha aytganimdek man hozir orientatsiyam almashib qolsa nima bo'ladi misol uchun man qanaqadir gomoseksualist bo'lib qolsam nima bo'ladi yokida bo'ladigan bo'lsa man hozir kimgadir tajovuz qilib qo'ysam nima bo'ladi yokida bo'ladigan bo'lsa agardagi ki ayol kishi erkak kishini qo'lini ushaydigan bo'ladigan bo'lsa hmilador bo'lib qolishi mumkin yukida bo'ladigan bo'lsa qanaqadir bir uh, uni qo'liga turli xil turdagi demak iflos narsalar najosat tegib qolishi mumkin kabi insonlarni xayolidagi bo'layotgan fikrlarni biz shu seksual absessiyalar deb nomlaymiz endi eng asosiy o'sha jinsiy absessiyalarga to'xtalib ketadigan bo'ladigan bo'lsak shu yuqorida aytganimdek bu o'zi o'zini xohishiga qarshi demak xohishga qarshi misol uchun jinsiy aloqaga kirishib qo'ysamchi kimnidir zo'rlab qo'ysamchi yokida bo'ladigan bo'lsa o'zimni yaqin insonlarim bilan misol uchun aloqa qilib qo'ysam nima bo'ladi otam bilan onam bilan aka ukam bilan degan fikrli insonda bo'ladi yokida bo'ladigan bo'lsa o'zini o'sha orientatsiyasini misol uchun o'zgarib qolishi balki demak nima bo'ladi va hokazo yukida bo'ladigan bo'lsa kimnidir noodatiy yo'l bilan aloqa demak kimnidir noodatiy yo'l bilan homilador qilib qo'ysamchi bo'ladigan bo'lsa osha aytganimdek man homilador bo'lib qolsamchi o'z o'zidan degan demak qanaqa fikrlar misol chun jinsiy aloqa orqali yuqadigan kasalliklar bor o'sha veritiskiй заболевания kasalliklar deyiladi shunaqa kasallik chalilib qolsam misol uchun agardak man qiz bolaga qarasam yoka bo'ldigan bo'lsa man kimnidir qo'lini ushasam mana shunaqa kasal bo'lib qolishim mumkin degan demak shunaqangi fikrdagi i fikrlar bo'lishi mumkin bo'ladi endi kompulsiya degani ana endi inson mana shu xayolidagi bo'layotgan fikrlaridan qochish uchun mana shu hayolidagi bo'layotgan fikrlarini yo'qotish uchun turli xil turdagi rituallarni ya'ni harakatlarni qilishni boshlaydi misol uchun deylik mani o'zimni praktikamda bo'lganki demak insonda shunaqangi qo'rquv bo'lgan man o'zmni farzandlarimni zo'rlab qo'ysam nima bo'ladi ya'ni man pedofil bo'lib qolsam nima bo'ladi degan demak hayoli bo'lgan va misol uchun o'sha ota o'zini farzandlariga umuman yaqinlashmaydi ya'ni farzand farzandlarni farzandlariga umuman yaqinlashmaydi farzandlarini qo'liga olmaydi misol uchun ko'tarmaydi misol uchun o'pmaydi boshqa qilmaydi quchoqlamaydi ya'ni farzandlaridan juda judayam katta distansiyada misol uchun saqlaydi mabodo bola kelib misol uchun bola kelib misol uchun otasini quchoqlayman desa yoki otasiga bir narsa beraman deydigan bo'ladigan bo'lsa ham demak bu o'sha inson uchun juda judayam dahshatga tushib ketadi va o'sha insonk miol uchun dushga kib misol uchun uh to'rt marta ketma ket dush qabul qiladi misol uchun bu ham o'zi mani shaxsiy tajribalarimda bo'lgan narsani aytib beraman misol uchun o'sha yosh yigirma to'rt yosharli misol uchun yigit shu qo'rqib ketadi agardaki man hozir ko'chada ketayotganimda kimnidir birdaniga zo'rlab qo'ysamchi degan bir xayol fikr bo'ladi va shu sababli ham misol uchun umuman ko'chada ketayotganda faqatgina yerga qarab yuradi umuman tashqariga ge, atrofdagilarga misol uchun ko'chadagilarga qaramaslikka deyarli yerga qarab yurishga harakat qiladi misol uchun xuddi sha aytganimdek agardaki ayol kishi uni oldiga sal yaqinroq keladigan bo'lsa o'zini olib qochadi va bunaqangi holat o'zida ham judayam bir qanaqadir og'ir vegatativ e, simptomlar boshlanadi titrab qoladi qaltirab qoladi sovuq teri chiqib ketadi e, va hokazo shunga o'xshagan demak holatlar bo'ladi va mana bunaqangi harakatlarni biza ya'ni shu insonni qochishga bo'lgan harakatini biz kompulsiyalar deb aytamiz va mana shunaqangi turdagi haqiqatda nevrotik buzilishlar ham mavjud hisoblanadi haqiqatda bunaqa holat bilan inson mutaxassisni oldiga kelganda bhai psixolog bo'ladigan bo'lsa psixiatrni oldiga kelganda bizada demak mutaxassislarda juda yam katta savol tug'iladiki haqiqatda bu insonda qanaqadir bir jinsiy buzuqlik yoki jinsiy buzuqlikka moyillik bormi yokida bo'ladigan bo'lsa bu shunchaki o'sha nevrotik buzilishlarni bir ko'rinishimi degan albatta juda yam bitta ham insonni o'zida ham mutaxassislarni oldida juda judayam katta savol turadi endi man hozir tushuntirib beraman qaysi holatda biza haqiqatdagi jinsiy buzuqlik deb hisoblaymiz qaysi holatda bo'ladigan bo'lsa bunaqangi nerotik o'zgarishlar deb aytishimiz mumkinligini man sizlarga tushuntirib berishga hozir harakat qilaman endi birinchi o'rindagi xarakteristika shundan iboratki holatda qaysi fikrni obsessiya deb hisoblaymiz ya'ni shu yopishqoq hayollar deb hisoblaymiz qachonki insonga mana shu yopishqoq xayollari insonga yoqmaydigan bo'ladigan bo'lsa va insonga mana shu yopishqoq xayollardan inson diskomfort oladigan bo'ladigan bo'lsa biza bu holatda demak sha obsessiya deb ya'ni osha nevrotik buzilishlarni qatoridagi holat sifatida qaraymiz ya'ni Uh, misol uchun agardagi sizda shunaqangi holat bo'ladigan bo'lsa agarda sizni yaqiningizda shunaqangi holat bo'ladigan de bo'lsa demak o'sha nevrotik buzilishi ya'ni o'sha seksual xarakterga bo'lgan obsessiv kompulsiv buzilishi mana bunaqangi yomon og'ir uh, perversiyalardan seksual buzuqliklardan farqi shundan iboratki demak insonga kelayotgan fikrlari hayollari yoqmaydi inson insonga bu narsa yoqmaydi inson bu narsadan qochishga bu narsadan o'ylamaslikka bu narsadan uzoq ketishga demak harakat qiladi va inson o'zini ayblaydi insonda shunaqa xayollar bo'layotganda chunki manga aytishadi man misol uchun on besh mahal naoz o'qiydigan odaman man manda qanaqsiashunaqa xayollar bo'lishi mumkin man endi dindan chiqib qolyapmanmi ma, man imonsiz bo'lib qolyapmanmi degan holatlar vaziyatlar bilan ham misol uchun insonlar kelishadi ya'ni demoqchi bo'lgan narsam jinsiy buzuq insondan mana bunaqangi nevrotik holatdan aziyat chekayotgan insonni juda ham katta farqi shundan iboratki bunaqa insonlarga mana shu hattoki shunaqangi fikr shunaqangi hayolni o'zini kelishi bir dahshatli hisoblanadi ya'ni insonlarga va okardan aziyat chekayotgan insonlar mana shu fikrni o'zi insonlarni haddan tashqari judaham qattiq qo'rqitib qo'rqitibyuboradi insonlar bu fikridan hech qanaqangi rohat bir qanaqadir bir maza qilish olishmaydi ana endi jinsiy misol uchun buzuqligi mavjud bo'lgan insonlar <laughs> bo'ladigan bo'lsa bunaqa fikrdan shunaqa fikrni boridan <laughs> birinchi o'rinda rohatlanishadi bunaqangi fikr ularga yoqadi bu turdagi insonlarni kritikasi ya'ni o'zini holatiga o'zini vaziyatiga o'zini fikrlariga nisbatan kritikasi judayam past bo'ladi ya'ni bunaqangi holatdagi insonda o'sha bir pedofilik fantaziyalar bo'lishi ya'ni bir yosh bola bilan aloqa qilayotganligi yosh bola bilan yosh bolani zo'rlayotganligi va hokazo ko'rinishdagi fantaziyalari bo'lishiga bunaqangi fikrlari bor bo'lgan demak insonlar bu holatga bir normal holat e, sifatida qarashadi va bunaqangi fikrlar bunaqangi holatlar ularga ulargademak yoqadi nevrotik bo'ladigan bo'lsa o'sha okrdan aziyat chekayotgan nevrotik bo'ladigan bo'lsa bu fikrlaridan bu xayollaridan qochishga harakat qiladi va shu sababli ham o'zini bir qanaqadir o'zicha kompulsiv harakatlariga ega bo'ladi ya'ni rituallar qilib olgan bo'ladi misol uchun bir bola haqida qanaqa fantaziya kelib qolishidan qo'rqib turib misol uchun shu bolalar bilan ko'rishmaydi bolalarni oldiga yaqinlashmaydi bolalarga o'sha qo'lini ham tegkizmaydi va hokazo holatlarni demak nevrozi bor bo'lgan insonlar qilishadi chunki juda ham yaxshilab tushunishimiz kerak bo'lgan narsa shuki agardaki biza psixik patologiyalarni psixik buzilishlarni kasalliklarni oladigan bo'lsak nevrotik buzilishlar bular yengil holatlar hisoblanishadi ana endi demak jinsiy buzuqliklar jinsiy perversiyalar bo'ladigan bo'lsa psixopatologiyani og'ir holatlari og'ir darajalari hisoblanadi o'sha aytganimdek inson o'zini fikriga o'zini qilayotgan ishiga o'zini holatiga nisbatan hech qanaqasiga kritika qilmaydi mana shuni o'zida demak birinchi o'rindagi nevrotik bilan shunaqangi jinsiy buzuqligi bor bo'lgan insonni orasidagi farq hisoblanadi demak ikkinchisi bo'ladigan bo'lsa nevrotik uh, buzilishlari mavjud bo'lgan insonni o'ylab o'ylavotgan fikrlari u faqatgina uni xayolida o'sha yoqimsiz hayollarda bu narsa aylanadi nevrotik buzilishga ega bo'lgan inson hayollarni hech qachon demak amalga oshirishga harakat qilmagan faqatgina o'shani amalga oshirishdan qochgan o'shani maksimal darajada oldini olishga harakat qilgan inson hisoblanadi bu nevrozi bor bo'lgan inson bo'ladigan bo'lsa haqiqatda jinsiy qanaqadir buzuqligi bor bo'lgan inson mana shu fikrlarini mana shu fantaziyalarini o'ziga yoqadigan fikr fantaziyalarini real hayotda qanaqadir amalga oshirishga demak harakat qiladigan bo'ladi demak pedofiliyasi bor bo'lgan inson bolalarga yaqinlashishga harakat qiladigan bo'ladigan bo'lsa yokida bo'ladigan bo'lsa notraditsion seksual orientatsiyaga ega bo'lgan inson demak o'zini jins uh, vakilligiga yaqinlashishga harakat qiladigan bo'lsa mana mana bunaqangi turdagi obsessiv kompulsiv buzilishlardan aziyat chekadigan inson bolalardan qochadi erkaklardan qochadi ayollardan qochadi va hokazo ya'ni bu inson o'zi qanaqadir bir yomon ish qilib qo'yishga yomon ish qilib qo'yishdan o'zini asrashga harakat qiladigan holat hisoblanadi mana mana shu eng katta asosiy farqi hisoblanadi demak obsessiv nevrozlar hamda turdege, a, demek, a, Agar deki, mana bunaqangi turdagi jinsiy buzuqliklarni demak farqi hisoblanadi agardaki mana bunaqangi holat sizda mavjud bo'ladigan bo'lsa bu narsani to'g'irlash bu narsani korreksiya qilishni iloji bor va bu unaqangi darajada dahshatli holat hisoblanmaydi shu sababli ham mutaxassislarga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi pastda gapirib o'taman endi bunaqangi holat bo'ladigan bo'lsa ham albatta bu bueda ham ana endi psixiatrga seksologlarga seksopatologlarga murojaat qilish orqali inson o'zini xatti harakatini demak to'g'irlashga harakat qilishi kerak bo'ladi ya'ni muhim joyi obsессивный компульiv bunaqangi seksual xarakterga ega bo'lgan обсессивный компульсивный расстройствоar buzilishlar insonda o'ziga nisbatan o'zini qilayotgan ishlariga nisbatan yomon negativ og'ir bo'lgan emotsiyalarni his qilishiga olib keladi va ko'pincha holatlarda bunaqangi turdagi nevrotik buzilishlar bilan kelayotgan insonlar o'zi bilan depressiyani olib kelishadi ya'ni ma ki, Çünkü, a, onda, atın, man ko'rib turamanki insonda ham bunaqangi nevrotik buzilishi bor va bunga qo'shimcha tarzda insonna depressiyasi bor nima uchun chunki inson unda shunaqangi fikrlashadiki значит mani hayolimga shunaqa keldimi man endi iymonimdan chiqib qoldim man haqiqatdan buzuq yomon odam ekanman n man вобще şey yashashga haqqim yo'q ekan degan fikr hayollar insonda ham shakllanish oqibatida insonlarda demak de, de, shunaqangi depressiv uh, bir ko'rinishlar ham bo'lishi mumkin end hattoki bir og'ir holatlarida demak inson hattoki o'zini joniga qasd qilishga harakat qilgan paytlari ham holatlarni ham guvohi bo'lganmiz obsessiv kompulsiv buzilishi bor bo'lgan insonni yana o'sha boh boyga insonlardan farqi shundan iboratki ya'ni man qilib qo'yishdan qo'rqaman mana shunaqa sodir qilib qo'yishdan man kimgadir tashlanib qo'yishdan mana shunaqa bo'lib qolishdan qo'rqaman degan demak gap misol uchun nevrozi bor bo'lgan odamni og'zidan chiqadi bunaqangi holatdagi bo'ladigan insonlarda bo'ladigan bo'lsa o'sha aytganimdek qilib qo'yishdan qo'rqaman emas manga shu narsa yoqadi manga shu narsa zavq beradi degan demak e, gap bunaqangi insonlarni demak og'zidan chiqadi firlarni bo'lmasligi uchun turli xil turdagi birdaniga insonlar duo o'qishni boshlaydi misol uchun qanaqadir duolarni qaytarib qaytarib o'qishadi kimdir dusha qabul qilaveradi ertabdan kechgacha misol uchun besh martalab olti martalab qo'lini yuvaveradigan bo'lib qoladi o'sha aytganimdek kimdir umuman ko'chaga chiqishni yig'ishtirib qo'yadi ana endi bu tur sekin sekinlik bilan boshqa fobiya holatlari qo'shilishni boshlaydi ko'chaga chiqishni yig'ishtirib qo'yadi o'sha bolalari bilan umuman muloqotni yig'ishtirib qo'yadi даже gaplashmaydigan darajagacha uchun bo'lgan misol uchun yillab bolasi bilan misol uchun gaplashmagan inson shu fikrdan shu hayoldan qo'rqib agarda man bolam bilan gaplashsam bolamni ko'ziga qaraydigan bo'ladigan bo'lsam man qanaqadir mani hayolimda bir narsa uyg'onib ketib qoladi keyin man misol uchun borib bolamni zo'rlab qo'yishim mumkin degan fikr qo'rquv bilan bolasi bilan misol uchun insonlar yillab gaplashmagan holatlari ham demak vaziyatlar ham m bo'lgan endi mana mana bu yerda hozir man ilmiy izlanishlarni biranaqa statistikalarni man pastga chiqarib qo'yaman mana misol uchun shu ikki yuz ikki yuz to'qson uchta obsessivn koмпулsi расстройство bor bo'lgan o'sha shunaqangi nevrotik tuzilishi buzilishi bor bo'lgan insonlardan yigirma to'qqiztasi adashmayotgan bo'lsam yo'q yetmish uchtasi va ularni yetmish uchtasi ya'ni bu yigirma to'rt butun o'nda to'qqiz foizida demak o'sha shunaqangi buzilishi shunaqangi nevrotik demak bir holat davrida shunaqangi jinsiy xarakterga ega bo'lgan seksual xarakterga ega bo'lgan obsessiyalar mavjud ekanligini misol uchun xabar qilishadi yukida bo'ladigan bo'lsa ulardan o'ttiz to'qqiz nafari ya'ni o'n uch butun o'nda uc nafari demak hozirgi kunda ham shunaqangi holatlarga oid bo'lgan bor bo'lganligini demak xabar qilishgan aytib o'tishgan o'sha aytganimdek Xo'p, ana yani endi ko'rinishi haqida gaplashdik qanaqa ko'rinishda bo'lishini bildik va haqiqiy jinsiy buzuqliklardan bunaqangi holatlarni farqlab oldik endi biz bilamiz kimda nevroz kimda demak o'sha perversiya borligini bilamiz ana yani endi kelinglar bu holat kimda shakllanadi nima uchun insonda shakllanadi deydigan bo'ladigan bo'lsak shu haqida gaplashadigan bo'ladigan bo'lsak chunki yana shu bir aktual beriladigan savollardan bittasi nima uchun ana shu narsa nima uchun menda shu narsa sodir bo'lyapti degan narsani aytishadi endi birinchi o'rinda shu narsani aytishimiz kerak bu narsani asl sababi hali yuz foiz o'rganib chiqilmagan demak bu yerda demak neyrofiziologik o'sha neyrobiologik demak bir tushuncha tushunchalar berish bor ya'ni o'sha bu yerda insonni bosh miya faoliyatidagi serotonin noradrenalin kabi demak neyromediatorlar faoliyatini buzilishida demak insonda ko buzilishlar nevrotik holatlar shakllanadi degan bir fikr bor endi bu neyrobiologik holat bo'ladigan bo'lsa ana endi psixoterapevtik hamda psixologik bu narsani tushuntirish va bu narsani o'rganib chiqish holatlari mavjud bo'lgan birinchi o'rinda qachonki manga demak obsessiv nevroz bilan ke inson bo'ladigan bo'lsa man juda ham yaxshi tushunamanki bu inson bir o'zgacha xarakter ega xarakter hamda shaxs turiga ega bo'lgan insonlar hisoblanishadi ko'pincha holatlarda bunaqangi bolalar osha aytganimizdek ko'p narsa shu insonni bolaligidan sekin sekinlik bilan shakllanishni boshlaydi bunaqangi bolalar bunaqangi bolalar shu judayam bir an'anaviy judayam bir qattiq qo'l bo'lgan qaysidir ma'nodagi ota onalarni qo'lida demak tarbiya topgan katta bo'lgan insonlar bunaqangi bolalardan demak ideal ko'rinish doimiy ravishda ko'pincha holatlarda talab qilingan bo'ladi ya'ni bola ham uyoqli ham buyoqli bola hamma narsani bilishi kerak bola har taraflama zo'r bo'lishi kerak ham sportga qatnashgan bo'lishi kerak ham dinni o'rgangan bo'lishi kerak ham yigirmata til bilishi kerak ham a'lochi bo'lishi kerak sakga kirishi kerak kabi demak mana shunaqangi juda ham haddan tashqari talablar talablar qo'yiladigan yani, oilalarda katta bo'lgan yani, bolalar masala shundan iboratki misol uchun man hozir mana oilani xarakteristikasini aytib o'tdiman qaysidir ma'noda bu bir ochiq ko'rinishga ega bo'lgan oilalar bo'lishi mumkin ya'ni haqiqatda bolasidan shu narsani talab qiladi ochig'iga bolani qilinayotgan xatosi bolani qilayotgan kamchiligini misol uchun kechirilmaydi shu bola misol uchun adashib uch olib qo'yadigan bo'ladigan bo'lsa o'sha uyda demak bir hafta davomida bir fojia bir janoza e'lon qilinadi demak juda qattiq jazolanadi va hokazo yokida bo'ladigan bo'lsa bu qanaqadir bir yopiq ko'rinishda ya'ni to'g'ridan to'g'ri etilmaydigan ko'rinishda bo'lishi mumkin bo'ladi bolani bola bo'lganligi uchun emas bolani qanaqadir bir natijasi bo'lganligi uchun yaxshi ko'ri yaxshi ko'rilgan oilalarda keyinchalik no shunaqangi holatlarda aziyat chekadigan insonlarni shakllanish ehtimoli judayam katta bo'ladi yukida bo'ladigan bo'lsa ana o'sha bolaga to'g'ri o'sha to'g'ri yo'nalish berilmasligi bolaga to'g'ri tushuncha berilmasligi o'sha aytganimdek bolaga ham ideal bir soxta bir ideal obrazni ko'rsatilishi va ayni damda bo'ladigan bo'lsa boladan ham xuddi shunaqangi soxta bir ideal obrazni talab qilinishi ko'rinishi tasavvur talab qilinishi ham demak bu ana shunaqangi keyinchalik insonda obsessiv buzilishlarni shakllanishiga sababchi bo'ladi nima uchun agardaki mana o'ylab qaraydigan bo'ladigan bo'lsak mana insonni seksual insonni demak jinsiy hayoti insonni insonda jinsiy xohishni bo'lishi insonni bir qanaqadir jinsiy taraflama rivojlanishi bu ham uh, ham diniy tarafdan ham dunyoviy tarafdan bir sog'lom bo'lgan uh, bir bo'lishi kerak bo'lgan bir holat vaziyat hisoblanadi lekin bunaqangi bolalardan uh, nima desa bo'ladi shunaqangi soxta idealliki talab qilinishi o'sha aytganimdek bu shu uh, qo'shtirnoq ichidagi bir judayam bir to'g'ri oilalarda katta bo'lgan bolalar ya'ni o'zini bir insoniy bo'lgan tarafini o'zini bo'lgan bir insoniy bo'lgan xohishini istagini demak inkor qilishga harakat qilishadi ya'ni agardaki uh, bu endi yanda... shu jinsiy buzuq hayollar boshqa narsalarni mundoq olib tashlaganimizda ham keyinchalik misol uchun inson bilan shu holatlar haqida insonni o'zini o'zini intim hayoti haqida insonni o'zini qanaqa bilimlari borligini bundoq ko'taradigan bo'ladigan bo'lsak bunaqa ham erkaklarda ham misol uchun ayollarda bo'l ayollarda aksariyat holatlarda demak ayollar o'ziga ruxsat bermaydi qanaqadir bir shunaqangi bir jinsiy xohishi bo'lishini bu narsani inkor qilishga bu narsani yashirishga bu narsani bosishga ya'ni sog'lom ehtiyojini bosishga harakat qilishadi va qachonki biza bitta narsani bosganligimiz sari misol uchun gar nimadir bosadigan bo'ladigan bo'lsak bu albatta boshqa joydan boshqacha ko'rinishda chiqib keladigan hisoblanadi va o'sha yoshligida bolalarga to'g'ri tarbiya bermaslik o'sha to'g'ri tushuncha to'g'ri tarbiya demaylik to'g'ri tushuncha bermaslik misol uchun hamma insonda shunaqa sodir bo'ladi sanda shunaqa bo'lyapti bu kerak bo'ladigan bo'lsa yaxshi ya'ni san sog'lom insonligingni bu daragini beradi misol uchun kabi narsalarni aytmaslik boladan faqatgina o'sha ideal bo'lishi bir farishta misoli bo'lishini talab qilish oqibatida keyinchalik mana bunaqangi holatlar bunaqangi vaziyatlar shakllanib keladi nima uchun chunki insondan boshqa narsa talab qilinyapti insonda ideal bo'lish talab qilinyapti insonda hamma narsa qilinishi talab qilyapti lekin inson o'zi katta bo'lgan sari o'sgani sari inson o'zini plyus minuslarini his qilishni boshlaydi o'zini bir qanaqadir nafsini his qilishni boshlaydi inson o'zini har xil taraflarini ko'rishni bilishni anglashni boshlaydi va bu narsadan ya'ni o'zini bir qanaqadir ehtiyojidan o'zidagi bo'layotgan holatlar vaziyatlardan qo'rqib ketish oqibatida keyinchalik insonda mana bunaqangi nevrotik buzilishlar nevrotik holatlar demak shakllanishni boshlaydi hop ya'ni o'zi o'sha aytganimdek opsessiv kompulsiv nevrozdan niv aziyat chekadigan insonlarni hammasiga qaraianbo'lagan bo'lsak ham aksariyat bunaqangi insonlar o'zini yani, man man, mana insonliligini qabul qilishni xohlamaydigan insonlar hisoblanishadi ya'ni yo'q manda odamlarga odamlarga xos bo'lgan bir qanaqadir kamchilik bir gunoh bo'lishi kerak emas man ani bir hamma narsadan toza hamma narsadan zo'r hamma narsadan baland bo'lishim kerak mani kerak bo'ladigan bo'lsa man o'zimni xatoyimni o'zim ko'rmasligim kerak atrofdagilarni umuman gapirmasa ham bo'ladi kabi demak bir hayot tarzida bir fikrga bir ishonchga ishonib yashaydigan insonlarda shunaqangi holatlar sodir bo'lishni boshlaydi nima uchun inson agardaki bir символически bir qaraydigan e'tibor qiladigan bo'lsak inson yuvish orqali shu yuvinish orqali qayta qayta o'zini misol uchun tozalashga harakat qilishi orqali nimaga erishmoqchi ya'ni toza bo'lishga hamma narsadan bir qutuilishga harakat qilishadi endi mana mana bunaqangi jinsiy hayollar bular nima deydigan bo'ladigan bo'lsak bu insonni inson qilib turadigan to'g'rimi insonni misol uchun faristadan bir qanaqadir boshqa narsadan ajratib turadigan bizani insoniylikka xos bo'lgan bir qanaqadir hayvoniy qismimiz hisoblanadi va mana shu narsani inkor qilishga mana shu narsadan qutilishga harakat qiladigan insonlar bo'lishi shu perfeksionistlar shu hamma narsa ideal bo'lishi kerak hamma narsa zo'r bo'lishi kerak rezultat eng zo'ri bo'lishi kerak anavi faqat besh bo'lishi kerak to'rt bo'lishi mumkin emas uch bo'lsa вообще demak fojia agarda ikki bo'ladigan bo'lsa лучш inson o'zini o'zi o'ldirib qo'ygani yaxshi kabi harakat qiladigan demak insonlarda shunaqangi holatlar bo'lish ehtimoli juda judayam katta hisoblanadi nima uchun boya man aytib o'tdim okr bu demak bilan yashayotgan inson okr bor bo'lgan inson bu demak особый bir o'zgacha bir xarakterga ega bo'lgan holat hisoblanadi chunki ko'pincha holatlarda obsessiv kompulsiv buzilishlar albatta psixotravma, lekin plyus bu a, bir o'zgacha shaxs strukturasida ega bo'lgan insonlar hisoblanishadi va biza okr bilan ishlayotganimizda endi shaxsan man albatta psixotravmalarni ham atrobotka qilishga harakat qilamiz yaxshilash olib harakat qilamiz lekin asosiy vazifa baribir ham burda demak ana yani shu insonning shaxsini insonni shaxsini strukturasini to'g'irlash shu shaxsini strukturasidagi mavjud bo'lgan yani ishonchlar demak e, ishonchlar umidlar demak inson o'sha hayotga qaraydigan dunyoqarashini to'g'irlash bilan shug'ullanishimiz orqali biza uzoq muddatli kerak bo'ladigan bo'lsa demak yuz e, foiz sog'lom bo'lishga yaxshi bo'lib chiqib ketishga erishishimiz mumkin bo'ladi har <laughs> qanaqangi nevrotika asosiy muammosi nevrozni eng asosiy bir <laughs> eng bazaviy eng bir <laughs> fundamental muammolaridan <laughs> bittasi insonni o'ziga o'zi ishonmaslik ya'ni inson o'zini shaxsiga o'ziga shu darajada ishonmaydiki ya'ni inson o'ziga shu darajada garantiya bera olmaydiki man bolamni zo'rlab qo'yishim mumkin nimga mumkin qilib qo'yishim mumkin man bilan shunaqa narsa chiqib ketib sodir bo'ladi misol uchun miyamda ana bitta narsa shunday o'zgaradi bo'ldi man shunaqa ish qilib qo'yishim mumkin man qanaqadir yomon odam bo'lib qolishim mumkin degan narsa bilan mana shu qo'rquv bilan insonlar yashashadi buni mundoq biz tagiga tushadigan bo'ladigan bo'lsak inson o'ziga o'zi ishonmaydi insonni demak o'ziga o'ziga mavjud bo'lgan bazaviy ishonchi mavjud emas hisoblanadi va shu sababli ham demak bunaqangi holatlarda insonlar o'sha bunaqa qilib qo'yadigan bo'lsa qanaqa sxema qilish mumkin nima qilishimiz mumkin qanaqa bu narsani oldini olishimiz mumkinligi haqidagi bir qanaqadir sxemalarni o'ziga tuzib qo'ygan bo'lishi endi keyingi bo'ladigan bo'lsa man hamma shunaqangi holat bilan aziyat chekayotgan insonlariga sutirb birinchi o'rindagi tushuntiradigan narsalarimdan bittasi bitta narsani tushunishimiz kerak hayol fikr fantaziya bu har qanaqangi xarakterga ega bo'lgan har qanaqangi ko'rinishga ega bo'lgan bo'lishi mumkin sog'lom odam ham normal odam ham iymoni bor bo'lgan ham imoni yo'q bo'lgan ham kim bo'lishidan qat'iy nazar agardaki o'tirib o'ylayman deydigan bo'ladigan bo'lsa hamma narsani o'ylashi mumkin hamma narsani tasavvur qilishi mumkin bo'ladi shunchaki shunaqangi bir bizani tanamizni bir bizani tanamiz cheklangan bizani demak bir jismoniy kuchimiz cheklangan bo'lishi mumkin lekin bizani xayolimiz bizlarni fikrimiz cheklanmagan bo'ladi va Bo, shu sababli ham biz hayolimizda fikrimizda hamma narsani o'ylab ko'rishimiz hamma narsa xayolimizga kelishi mumkin bo'ladi va har doim man o'zim shunaqangi kliyentlarimga patientlarimga tushuntiramanki baraka topqur san nima haqida o'ylayapsan degani bu hali san shunaqa odamsan san o'ylab qo'yding degani san bunaqasan bunaqa odamsan degani emas qachonki sen o'ylading qachonki sen shu narsani haqiqatda demak amalga oshirding demak san shunaqa inson bo'lishing mumkin bo'ladi toki faqatgina bu narsa sani hayolingda bu shunchaki sani xayolingga kelib ketdi kerak bo'ladigan bo'lsa san bu bu narsa ham hattoki sanga yoqmayaptimi bu anglaydiki san значит bunaqangi yomon odam emassan degani bo'ladi degan narsani man tushuntirishga yetkazib berishga harakat qilaman shu sababli ham yana qaytaraman sizni xayolingizga bir narsa keldi degani osiz qanaqadir yomon odam bo'lib qoldingiz degani emas hayolga har qanaqangi narsa kelishi mumkin bo'ladi shu narsani to'g'ri tushunib olish kerak bo'ladi a shu okr bor bo'lgan insonlar nima deyishadi shu bu ham shu perfeksionizm natijasida man даже hayolimda ham bir yomon narsani o'ylashga haqqim yo'q o'ylashim mumkin emas degan fikr bilan qarash bilan yashaydigan insonlar hisoblanishadi va o'sha aytganimdek bunaqangi insonlar mana shu bo o'ziga bo'lgan ishonchi mavjud bo'lmaganligi o'zini bunaqangi insonlarni faqatgina natijasi uchun yaxshi ko'rilganligi hisobiga bunaqangi insonlar nima qilishadi o'zini hayotini atrofdagilarni hamma hamma narsasini demak giper kontrol deyiladi haddan tashqari kontrol qilishga boshqarish qilishga boshqarishga nazorat qilishga harakat qilishadi ya'ni shu aytganimdek man hayolimni ham qilayotgan ishimni ham ko'zimni qarashga hamma narsani man nazorat qilishim kerak hamma narsani man nazoratda ushlab turishim kerak zero man o'zimga haddan tashqari ishonmayman hamma har qanaqa bo'lib qolishim mumkin o'shanaqa darajaga yetib qolmasligim uchun man fikrimni ham hayolimni ham fikrim hayo faqatgina mana bu narsada qilayotgan ishim faqat na bunaqa narsada bo'lishi shart degan narsani o'sha haddan tashqari hayotini kontrol qilishga harakat qiladigan haddan tashqari hayotida hamma narsani boshqarishga harakat qiladigan insonlarda ham demakinsonla mana shunaqa insonlarda shunaqangi holatlar mavjud bo'ladi ho'p nega deydigan bo'ladigan bo'lsak ana endi yana yana ham ham bir chuqur bir anaqalarni aytib beryapman sizlarga insonlar bunaqangi turdagi insonlar 'shu tashqaridagi insonlarni bahosidan tashqaridagi insonlarni bular haqidagi fikridan haddan tashqari qo'rqishadi ya'ni ko'pincha holatlarda bunaqangi insonlar fasad uchun ham harakat qilishadi ya'ni fasad degani shu fasad uchun harakat qilinayotganl ya'ni o'zidagi mavjud bo'lgan ideal obrazni ha bu zo'r bola voy bu besh mahal namoz o'qiydigan bola bu qayerdadir universitetda o'qiydigan bola degan qanaqadir bir obrazini bir e, zararlab qo'yishdan shu narsani insonlar bu haqida voy yomon o'ylab qolishidan haddan tashqari qo'rqishadi va shu sababdi ham kerak bo'ladigan bo'lsa o'sha fikrini ham kerak bo'ladigan bo'lsa kontrol qilishga harakat qilishadi zero bu fikrni nе дабог ertaga amalga oshib tashqaridagilar bu holat bu, bu fikrni ko'rib qolmasin maqsadda endi nima qilishga nima qilishimiz kerak deydigan bo'ladigan bo'lsak endi bunaqangi holatlarda agardaki oн компульсивный demak shunaqangi xarakterga ega bo'lgan osessiv buzilishlar bo'ladigan bo'lsa va bularni o'sha bir yengilroq darajada bo'ladigan bo'lsa bu hali boshlang'ich yengilroq daraja bo'ladigan bo'lsa bu holatda baribir birlamchi o'rinda demak psixoterapiya hisoblanadi va psixoterapiya demak effektiv yo'l hisoblanadi bunaqangi holatlarni davolashda shu ilmiy izlanishlar tushgan o'sha turli xil turdagi antidepressantlarni ham yozib ko'rishgan edi antidepressantlarni effekti misol uchun o'sha psixoterapevtik effektga qaraganda ancha past bo'lganligini ko'rishgan guvohi bo'lishgan lekin agardaki bunaqangi siv buzilishlar judayam bir og'ir bo'ladigan bo'lsa demak darajasi hayollari fikrlari haddan tashqari og'ir yukda bo'ladigan o'sha si bir og'ir darajaga yetib qoladigan bo'ladigan bo'lsa albatta bu buyerda antidepressantlar hamda nerolepiklar guruhiga kiruvchi dori darmonlar orqali demak sha vrach psixiatr yaxshi qilib dori darmon yoz beradi va bunga biz обязательно baribir hameako'sha psixoterapiyani qo'shishimiz kerak bo'ladi demak bugungi kunda ilmiy tarafdan o'zini isbotiga ega bo'lgan psixoterapevtik metodlar mavjud ya'ni aynan ивно компусивный расстройтвоni davolaydigan bular birinchi o'rinda terapiya hisoblanadi ya'ni kognitiv hul atvor terapiyasi ya'ni insonni o'sha ishonchlari insoni xul atvorlarini to'g'ilaydigan terapevtik metod hisoblanadi shu va undanham kerak bo'ladigan bo'lsa muvaffaqiyatliroq undan ham bir effektivroq terapiya bu o'sha ingliz tilida xrp terapiya deb nomlanadi ya'ni to'liqroq aytadigan bo'ladigan bo'lsa eposure deb nomlanadi ya'ni shunaqangi ya'ni o'shu obsessiv hayollarga fikrlarga qanaqa qilib reaksiya qilish orqali o'shalarni demak butunlay yo'qotish o'sha kompulsiyalarni yo'qotish o'sha obsessiv hayollarni fikrlarni yo'qotishga qaratilgan demak ilmiy isbotiga ega bo'lgan terapevtik metodlar hisoblanadi endi birinchi o'rinda bundan tashqari tushunishimiz kerak bo'lgan muhim narsa o'sha bu aytganimdek osiv kомпулсивный расстройство bu o'sha nevrotik buzilishlar ichiga kiradi lekin o'sha nevrotik buzilishlarni ichidagi eng og'ir ko'rinishlaridan biri именно okr hisoblanadi shu sababli ham okr to'g'rilash okr davolash ancha qolganlarga qaraganda uzoqroq hisoblanadi agardaki inson hamma narsani protokollarni o'zini vaqtida shu berilgan vazifalarni o'zini vaqtida ishlab o'zini ustida ishlaydigan bo'ladigan bo'lsa xalqaro protokollarda ko'rsatilgani bo'yicha demak shu o'n yettita o'n yettita psixoterapevtik sessiya demak o'sha faqat shu klasсический okrni yo'qotish uchun yordam beradi yordam beradi endi bu yerda judayam ko'p omillar mavjud o'z inson o'zini ustida ishlashi mehnat qilishi va hokazo bu yerda juda yam ko'p holatlarni o'zini ichiga oladi lekin bitta narsani tushunisimiz kerak bo'lgan narsa mutaxassisga murojaat qilayotganingizdi tushunishingiz kerak bo'lgan narsa mutaxassis sizga va'da berayotganida e'tibor qilishingiz kerak bo'lgan narsa shundan iboratki buni siz bir kunda ikki kunda uch kunda yo'q qilolmaysiz o'sha demak sizni fikrlaringizni sizni hayollaringizni hech qaysi dori darmon yo'qotib qo'yaolmaydi faqatgina ozgincha sizga yordam berish uchun bir yordamchi terapiya deyiladi o'sha yordamchi holatda sizga kuch quvvat berish uchun dori darmon yordam beradi lekin sizni shaxsingizni strukturasini o'sha man tushuntirganimdek aytib o'tganimdek sizni hayollaringizni fikrlaringizni hech qaysi demak dori olib qo'ya olmaydi yo'qota olmaydi video sizlarga yoqdi foydali hamda kerakli bo'ldi degan umiddaman albatta kanalga obuna bo'ling o'zinlarni fikr mulohazalaringizni yozib qoldiringlar man silarni hammanlarni o'zmni shaxsi idividual konsultsiyama kutib qolaman demak buyerda hamda pastda hamma ma'lumotlar chiqqan bo'ladi sizlarni demak bemalol menga murojaat qilishinglar mumkin bo'ladi sog' bo'linglar salomat bo'lig